Yo, hammaga salom obunachilar. Bugungi videomizda sizlar bilan man Asiko. Bugungi videomizda FIFA Mobile'ni yangi sezonini o'ynab ko'ramiz. Qani unda ketdik. Xo'sh, bizaga yangi narsa kelgan ekan. Olamiz. Xo'sh. Oldik, 6 ta berdi. Star Pass'da 6 ta 69 gacha, 60 dan 69 gacha futbolchilar. Xo'sh, tezroq. Bo'ldi. Son ham berdi. Manimcha. Xo'sh. Mana bu mani состав im, obunachilar. Mani overim 113. Eng katta futbolchim 116. Xo'sh, hujumlarda o'ng oyoqda Kylian Mbappe, chap oyoqda Lewandowski. Xo'sh, ворота da Ozer. LMda esa Yildiz, SMda Sov, SDMda Haka, SMda Kuit, RMda Wilson, SBda Nidika, SBda Shaf, SBda Van Heyk, ворота da Ozer. Bu yerda esa Antoni 112 RV bor. Keyin esa MH 112 ST, Mbeumo 112 RV. Xo'sh, 109 SDM, Kuylen. Xo'sh, keyingilari bo'ldi. Mana bu yerda hech qanaqa narsa yo'q. Bitta futbolchimiz sotilibdi. Olaylik. Bo'ldi, obunachilar. Xo'sh, ana endi, obunachilar, sizlar bilan bugun VS Attack o'ynaymiz. Yangi sezonni ko'rib chiqdik. Yangi futbolchilar kelgan. Xo'sh, tezroq. Chegari degani bilan Bavariyada o'ynab ko'ramiz. Xo'sh, manimcha, Real yutadi. Xo'sh. My chance, man yutishim 100%, yutqazishim 40%. Xo'sh, o'yin boshlandi. Mana bu mani taktikam. Bu esa uniki. Ronaldo eng kattasi 105, 106. Xo'sh. Opalle, har bitta golga bittadan like. Xo'sh, qani? Qani like? Мужик. Xo'sh, bitta gol like, bitta like. Op, op. Yana bitta like. Ikkita like bo'lsanglar, obunachilar. Oppa. Oppalle. Uchta like, obunachilar, давай. Xo'sh, op, op, op. Oppalle. Yana bitta like, to'rtta like, obunachilar. Oppalle. Yana bitta va Yildiz ko'tarib yubordi. Xo'p, mayli. Gol Lewandowskidan. Yana 5 ta like уже. 6 ta like. Xo'sh. Lewandowskidan zarba va gol, obunachilar. 7 ta like bosasizlar. Xo'sh. 8 ta like. Like, like, obunachilar, like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Xo'sh. 9 ta yo'q. 9 ta emas ekan. Xo'sh. Ana endi 9 ta девятка dan kirdi. Xo'sh, Wilson, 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 Wilson va voy. Time up. 9-5 ga yutdik. Eng ko'pini Mbappe urdi. Xo'sh. Yaxshi. Biza 4, 5, 6, 7, 8, 9. Xo'sh, Diamond, Diamondni olaylik. Xo'sh, yaxshi, Diamond 200 ta olmos. Xo'sh. Mana bu nima deydi? Narsadan ham oldik. Bizada jami 79 ta ekan. Xo'sh, yana o'ynaymiz. Xo'sh, qani, ana endi kim bilan tusharkanmiz? 1 2 3 4 0 F. Xo'sh, Manchester United bilan. Xo'sh, mayli. Real aniq yutadi. Oldin ham yutgan, bundan keyin ham yutadi. Xo'sh, man yutishim 100%, yutqazishim 40%. Xo'sh. Mana bu mana состав im bilasizlar. Bu esa 1 2 3 4 0 off. Niki? Manchester Unitedniki. Xo'sh, tezroq Lewandowski. Voy, aldab o'tolmadik. Xo'sh, obunachilar, Mbappedan gol. Xo'sh, obunachilar, Mbappedan voy, gol bo'lmadi. Lewandowski va gol, obunachilar. 6 ta like, obunachilar, tezroq, tezroq. Va kanalga like, obuna tugmasini ham bosib qo'yinglar. 7 dan 702 счёт. Gibi. Nimadir bo'ldi. Mayli, Mbappedan emas, Lewandowskidan gol. Xo'sh, ana endi Wilsondan emas, Lewandowskidan gol. Ana endi Lewandowskidan emas, Mbappedan gol. Va Yildizdan kuchli zarba va gol. Xo'sh, obunachilar, 11-3 ga yutdik. G'alaba. Xo'sh, eng ko'p golni menimcha Lewandowski urdi. Biza pro 4 ga o'tdik. Yaxshi. Xo'sh, qani bizga nima berdi? Training transfer point 150 ta, 12 ta bronze players 60 dan kattaroq va Busio 74 SM. Xo'sh, obunachilar, yaxshi futbolchilarni olamiz va 30 ta start pass kredit va 90 XP berdi bizaga. 20 ta mana bunda olamiz. Xo'sh, obunachilar, biz anchagina o'ynadik. Ana endi futbol Controlga kiramiz. Xo'sh, obunachilar, 109 over nima, 4 over kuchi deyman. Tekinga mana buni ochamiz. Ochil dasturxon yu. Bizaga lekin bu yerdan hech kim kerak emas. Xo'sh. Mayli, yaxshi futbolchilarni ko'rib o'tirmaymiz. Obunachilar. Xo'sh. Videoni shu yerida to'xtatamiz. Chunki hamma narsani ko'rib bo'ldik. FIFA Mobile'dagi yangiliklarni ham ko'rdik. Xo'sh, agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Agarda bir oy ichida, yo'q, bir oy ichida emas. Fevral oyigacha 200 ta bo'lsak, video bo'ladi. Keyin u yerda 10 ta komment yozish kerak. Agar 10 tada kim ko'p komment yozsa, o'shanga 200 ta yoki 10 mingta olmos beraman. Agarda kimgadir kerak bo'lsa, 116 mayli uitni beraman. Xo'sh, bir marta kuchaytirilgan. Xo'sh, unda hammaga xayr, obunachilar. Men sizlar bilan Asiko bo'ldim. Videoga like, obuna tugmasini bosib.